holatda chiroyli suhbat qilishga qaror qildim. Inshaalloh bugungi suhbatimiz ham go'zal holatda o'tadi degan umiddaman. Iloji boricha mavhumlikdan, adabiy so'zlardan va ilmiy terminlardan uzoqroq bo'lgan holatda jaydari go'zal suhbat qurishga qaror qildim. Sababi Ali roziyallohu anho aytganlaridek, shunday deganlar: Ali roziyallohu anhu kimda kim gapiradigan bo'lsa, hadisni to'liq emas, mazmunini aytyapman. Kimda kim bu hadisni yod olgan bo'lsa, ustozi hadisni buzdilar degan xayolga kelmang, balki hadisni emas, ma'nosini aytyapman. Ali roziyallohu anhu kimda kim gapiradigan bo'lsa, o'sha qavmning saviyasiga ko'ra gapirsin deganlar. Ya'ni o'sha insonlar tushunadigan tilda gapirsa, gapirayotgan gapi foydali bo'ladi va albatta ular tushunib foyda oladi degan ma'no kelib chiqadi. Mana shu hadisga amal qilgan holatda sizlarga tushunadigan tilingizda adabiy so'zlardan yiroq holatda o'zimizni jaydari so'zlar bilan bu mavzuyimizni ochib berishga harakat qilaman inshaalloh. Bismillahirrohmanirrohim. Robbi shroh li sadri va yassir li amri va wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alloh taolo bizni go'zal so'zlarni gapirtirsin. Mana shu go'zal so'zlarimizni qiyomatda o'zimizga foyda o'laroq kelsin, balki ziyon emas. Amin. Bugun sizlar bilan payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga muhabbat, bu Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga muhabbat qilish fazli haqida bo'ladi. Bu mavzuni yoritib berishda ko'plab hadislarga tayanaymi yoki hikoyalarga tayanaymi, kitobiy terminlarga tayanaymi deb ozgina o'ylanib qoldim va oxir-oqibat har bir so'zga, har bir gapirilayotgan terminlarga e'tibor berishga harakat qildim. Keling, bu mavzuni yoritishdan avval biz bugungi suhbatimizni mavzusiga, so'zlariga e'tibor qaratsak. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga muhabbatning fazli deb nom qo'yganmiz. Ya'ni buni kengroq, jaydarroq qilib yoyadigan bo'lsak, payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga muhabbat qilish bizga nima beradi? Ya'ni insoniyatda mana shunday narsa borki, men mana shu narsani qilsam, menga qanday foyda keltiradi degan savolni oldiga qo'yadi. Mana shunda bu mavzuni o'zgartiradigan bo'lsak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga muhabbat qilish bizga nima beradi? Mavzuning asosiy maqsadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga muhabbat qilish deganda birinchi so'zga e'tibor beramiz. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam bir insonga muhabbat qilishdan avval aynan mana shu insonni tanib olish lozim. Bizni tilimizda aytganda bizni alohida maqollarimiz bor, tanimasni siylamas deyiladi. Demak, biz payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga muhabbat qilishga o'tmasdan avval payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni tanib olishimiz juda ham katta foyda beradi. Bir insonni yaxshi ko'rishimiz uchun albatta undagi biror bir yaxshi xislatni bilib olishimiz kerak. Masalan, ko'chada ketayotgan bir insonni, begona insonni o'z-o'zidan bir ko'rishingiz bilan yaxshi ko'ra olmaysiz va bir qarashda hech kim biror kimni yaxshi ko'ra olmaydi. Demak, biz biror kimni yaxshi ko'rishimiz uchun u insonni tanishimiz kerak. Qaysidir ma'noda kimgadir yoki yaxshilik qilgan bo'lishi kerak, kimgadir qaysi xislati qalbiga o'tirishi kerak. Demak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni tanimas ekanmiz. U inson kimliklari bizni hayolimizda bir siymo sifatida tasvirlanmasalar, bu kishini tanishimiz tobora pasayib borsa, ya'ni u kishini tanimasak, u kishiga bo'lgan muhabbatimiz ham pasayib boradi. Qanchalik u zotni yaxshiroq tanigan sarimiz hayolimizda bir siymo sifatida gavdalansalar, asta-sekin mana shunda muhabbatimiz ham oshib boradi. Keling, bir hayotiy misolni aytsak. Bir insonni siz bir joyda yashaysiz, yashab turgan joyingiz, qarshingizdagi uy sotildi, deylik, yangi qo'shningiz kirib keldi.
O'sha qo'shningiz avvaliga sizga uncha yoqimli ko'rinmaydi. Aytasizki, ozgina sovuqroq ekanmi deysiz, shu bilan o'tib ketasiz. Ertasi kuni keldi, siz bilan tanishdi, chiroyli so'rashdi, "Kiring qo'shni gaplashamiz" deb yana kirib ketdi. "Ha, bu ayol yaxshi ekan" deysiz. Ertasi kuni bozordan kelayotgandingiz, qo'lingizda og'ir narsalar bor edi. Sizga og'ir narsalarni "Keling, qo'shni yordam beraman" deb ko'tarib, ancha joydan ko'tarib uyingizgacha olib chiqib berdi. Unda bir yana ko'nglingiz isiydi, ozgina isiydi. "Ha, bu ayol yaxshi ekan, menga yordam berdi" deysiz. Ertasi kuni, hayit bayrami kelib qoldi, Arafa kelib qoldi, sizga, bir idishda taom olib chiqdi. Qo'shni mana shu, taomni, uyimizda qilgan edik, sizgayam ilindik deb olib chiqdi. Mana shunaqa qilib, u inson bilan o'rtangizda muloqot boshlandi. U insonni taniy boshladingiz, ikki og'iz so'zlashdingiz. "Qo'shni, nima ish qilasiz?" "Man falon ish qilaman." "Ha, man doktorman, yordam beraman kasal bo'lib qolsangiz" dedi. U bir kuni sizda ahvolingiz og'ir bo'lib qoldi, Alloh bir sinov berdi, kasal bo'lib qoldingiz. Mana shunda u chiqib, xolisona sizga yordam berib chiqib ketdi. Uni taniy boshladingiz-a, asta-sekin unga muhabbatingiz osha boshlaydi. Sababi uni tanidingiz. Endi mana shu holatda, eee, qo'shningizni yaxshi tanib, bilib, do'st bo'lib, xayolan, sizni qo'shningizni ismini aytganda bir siymo gavdalandi. Avvalgi birinchi kirib kelgandagi, holati bilan hozirgi, qalbingizdagi o'rnini solishtiramiz endi o'sha ayolni, bir insonni. Demak, uni tanigan saringiz unga bo'lgan muhabbatingiz oshib bordi. Demak, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni hayotlarini birinchi o'rinda ozgina bo'lsa-da siymo sifatida shakllantirib, keyin muhabbat qilsak, asta-sekin bizning muhabbatimiz oshib boradi va eng asosiysi muhabbatimiz haqiqiy bo'ladi. Endi birinchi, insonni endi Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam deb gapiryapmiz. Bu inson o'zi kim? Degan savolni qisqa javob berib o'tib ketamiz. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sollallohu alayhi vasallam siz va menga o'xshagan yaratilgan bandadirlar. Endi siz va mendan farqlari Alloh taoloning butun olamlarni, koinotni yaratgan Alloh taoloni suyukli e'tibor beramiz. Suyukli va eng so'nggi mukammal holatda yaratilgan payg'ambarlaridan, ya'ni elchilaridan biridirlar. Demak, bu insonni qisqa bo'lsa ham ta'riflab oldik. Endi muhabbat so'ziga e'tibor beramiz. Muhabbat deganda nimani tushunamiz? Mana shu savolga ozgina o'ylanib ko'rsak, muhabbat u qanday bo'ladi? Qanday holatda tasvirlanadi? U qanday holatda paydo bo'ladi va u nima uchun paydo bo'ladi? Mana shu so'zlarga avval javob berib olishimiz kerak. Muhabbat so'zini har kim har xil, o'ylaydi va, hissiy tarafdan javob beradi. Muhabbat hech qachon tilda paydo bo'lmaydi. Muhabbat hech qachon ko'zlarda paydo bo'lmaydi. Yoki bo'lmasam insonning tana a'zolaridan biror bir qo'lida, oyog'ida paydo bo'lmaydi. Balki qalbda paydo bo'ladi. Bu qalb Alloh taologa tegishlidir va Alloh taolo bu qalbga kimni joylashtirsa, o'shanga ochiladi. Demak, bu qalbda joylashadigan muhabbat bo'lsa, buni Alloh taoloning o'zi solsa, demak menda hech qanday, xohish, istaklarim amalga oshmas ekan degan xayol kelib qolmasin. Avvalambor Alloh taolo qalbni shunday yaratgan, muhabbat qilmoqchi bo'lgan insonni miya, aql tanib olsa, o'z-o'zidan qalb qabul qiladi. Hozirgi, zamon tili bilan aytadigan bo'lsak, skaner deylik, qo'l barmoq izingizni telefonga avval, tanitib olasiz. Tanitib olganingizdan keyin, keyingi safar ochmoqchi bo'lsangiz, aynan o'sha barmog'ingizni bosasiz va telefon o'z-o'zidan taniydi. Demak, bunda qalb tanishi uchun, qalbga muhabbat hosil bo'lishi uchun miyangizda o'sha insonni sifatlari, o'sha insonga tegishli bo'lgan biror bir siymo paydo bo'lsagina qalb taniydi va o'sha inson uchun eshiklarini ochadi. Demak, qalb,
qalbda muhabbat paydo bo'ladi. Ikkinchi so'zga kelamiz. Demak, birinchi so'zni ham, ikkinchi so'zni ham sharhlashga harakat qildik. Keyingisi endi fazl. Fazl deganda bizni o'zbekcha so'z bilan tasvirlaydigan bo'lsak, bu foydasi. Insonlarga foydasi deb tushunsak bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga muhabbat bizga qanday foydalar keltiradi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga muhabbat qilishning birinchi va eng oliysi Alloh taologa yaqinlashtiradi. Alloh taologa yaqinlashtiradi. Muhabbat qilishning eng katta foydalaridan biri. Alloh taologa yaqinlashtirdi degani bo'ldi. Butun dunyodagi mana shu butun hayotimizdagi muammolarimiz yechildi degani. Sababi bizni bir katta tanishimiz bor degani. Orqamizda tankamiz bor degani. Endi Alloh taolo deganda bizni hayolimizda unchalik darajada ilm bo'lmasligi mumkin. Yaxshi Alloh taolo bilan qalbimizda, o'zimizda bog'liqlik bo'lmasligi mumkin. Shuning uchun ozgina tushunmovchilikroq, tushunarsizroq tuyulishi mumkin sizga. Keling, buni ham maydalashga harakat qilamiz, ya'ni o'zbekcha jaydaricha sharhlashga. Alloh taolo butun dunyolarni yaratgan, butun koinotni, butun olamni yaratgan Robbdir. Siz mana shu insonni taniysiz va mana shu insonga yaqinlashasiz. Mana shu insonga buyuk hamma narsaga qodir bo'lgan zotga yaqin bo'ldingiz degani. Alloh taologa xoslamaymiz. Alloh taologa hech kimni bu dunyoda o'xshatishning iloji yo'q, lekin sizlarga misol tariqasida prezidentga yaqin bo'lgan odam qanaqa bo'ladi O'zbekiston territoriyasida? Ya'ni deylik, prezidentga yaqin inson umuman bizni hayolimizda uni ishlari birinchi o'rinda yaxshi bo'ladi. U hamma ishini yaxshi bitiradi va xullas vaholanki u bir katta odam hisoblanadi. Prezident ham vaholanki bir oddiy banda. Lekin siz mana shu bandalarni yaratgan prezidentlarni, olimlarni, xullas qo'yingki, butun koinotni yaratgan Alloh taologa yaqin bo'lasiz. Eng katta sharaflaridan biri mana shu. Birinchisi. Endi ikkinchisi, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni o'zlari ham aytganlar, "Men go'zal xulqlarni tamom qilish uchun keldim" deganlar. Ya'ni go'zal xulqlarni insonlarga o'rgatish uchun men yuborilganman deganlar. Demak, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga muhabbat qilish bu bizni go'zal xulqli inson bo'lishimizga katta yordam beradi. Va keyingisi, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga muhabbat qilish insonni to'g'rilikka chorlaydi. Va payg'ambarimiz Muhammad sollallohu alayhi vasallamga muhabbat qilgan inson aynan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yoqtirgan ishlarni qiladi va yomon ko'rganlaridan o'zini tiyadi. Mana shunda o'sha insonning hayoti o'z-o'zidan mukammal holatda davom etadi. Agar uning hayotida tugunlar paydo bo'lgan bo'lsa, mana shu muhabbat evaziga uning hayotidagi tugunlar o'z-o'zidan yechiladi. Yopiq eshiklar o'z-o'zidan ochiladi. Unga yopilgan har bir eshik hech qanday qulf kalitlarsiz o'z-o'zidan ochiladi. Uning hayotidagi qing'irliklar, ya'ni mo'tadilsizlik, masalan, bir ishni qilsa ikkinchisi qolib ketadi, ikkinchisini qilsa birinchisi qolib ketadi. Xullas, mana shunga o'xshagan muammolar o'z-o'zidan yechiladi. Uning hayotida mo'tadil hayot paydo bo'ladi. Ya'ni tarozuning ikki pallasi ham teng holatda bo'lib qoladi o'z-o'zidan. Kimki Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga muhabbat qilsa, tarozuning pallalari o'z joyiga tushadi. Oila ishlarida, farzand tarbiya ishlarida, o'zini iymonida, qalbidagi xotirjamligida, nafl ibodatlarida, xullas qo'yingki, nimaiki qiladigan bo'lsa, o'z-o'zidan to'g'rilanadi. Endi keling buni yana ham soddaroq qilib tushuntirsak, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni sevgan odam, muhabbat qilgan odam Rasululloh sollallohu alayhi vasallam
yoqtirgan ishlari yomon ko'rganlaridan tiyilishga harakat qiladi. Bu degani Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni sunnatlarini tiriltirishga bel bog'ladi degani. Yaxshi ko'rgan ishlarini qildi, hayotlaridagi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qilgan ishlarini qilsa, uning hayoti o'z-o'zidan mukammallasha boshlaydi. Undagi yomon illatlar yo'qola boshlaydi. Sekin-sekin uning hayoti Alloh taolo maqtagan insonlarning hayotiga o'xshab boradi va u o'z-o'zidan Alloh taoloni sirotol mustaqim bo'lgan yo'liga tushib oladi. Hozir biz Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga muhabbatimiz yo'q, u zotga ergashmaymiz, aytganlarini qilmaymiz, istagan yo'limizdan yuramiz. Hozir bizning hayotimizda shu qadar chigalliklar paydo bo'lib qolganki, boshimizni u devorga uramiz, qaytib kelamiz. Bunisiga uramiz, qaytib kelamiz. Unisiga urganimizdan keyin endi bu yo'ldan yursam bo'larkan deb istalgan yo'ldan yurishga jazm qilamiz. Lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni sevgan inson qanday bo'ladi desa, Rasulullohni izlaridan yurib ketadi. Deylik, biz shunday hayot kechiramizki, bizning hayotimizni bir o'rmon deylik. O'rmon. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yurib, o'sha o'rmondan bizlar uchun yo'l ochib berib ketganlar. Aynan mana shu yo'l qolib, biz boshqa yo'llardan o'rmalaymiz. Hali bu yo'lga kirib ketamiz, oxiri yo'l chiqib qoladi. Bu yog'iga kirib ketib qolamiz, jarli chiqadi. Bu yog'iga kirib ketamiz, nafsimizni o'ralariga tushib ketamiz. Mana shunday qilib borib kelaveramiz, hayotimizni umuman qo'pol qilib aytganda barbod qilamiz. Nomiy a'molimizda na bir go'zal xulqlar bor, na bir go'zal amallar bor. Ortimizga qaraydigan bo'lsak, biror bir foydali ish qilganimiz yo'q. Ana undan keyin bizning hayotimizda yomon ishlar bo'ldi, bizdagi muammolar yechilmayapti. Keyin nima deymiz? Qaysi gunohim uchun menga bu sinovlarni berding deymiz. Yo'lda ketayotganimizda, hayot yo'llarimiz ketayotganida qing'irliklar boshlandi, o'ralar chiqdi, yiqildik, jarliklar chiqdi, dumalab tushdik, ko'priklar sinib ketdi. Ketayotganimizda keyin mana bunday musibatlar chiqib qolsa, ana undan keyin faryod qilamiz. Ey Xudoyim, men qaysi gunohim uchun deymiz. Keyin o'sha joyda bir ortingizga qaraydigan bo'lsangiz, siz to'g'ri chizilgan xarita turganida, xaritani uloqtirib, "Men o'zim bilaman" deb yo'lga chiqib ketdingiz. Vaholanki u xarita Qur'oni Karim, hadis va sunnatlar edi. O'sha joyda yo'lni boshida olishni unutdingiz. Bu xaritada nima yozilgan edi desa, bu xarita bizga falon yo'lda ehtiyot bo'lib o'tgin, falon joyda yiqilasa, falon joyda jarlik bor, uni aylanib o'tgin, falon joyda daraxt keladi, uni mevasini yemagin, falon joyda yo'l bor, u yo'ldan yurmasdan chapga qayrilgin deb xarita tuzib qo'yilgan edi. Biz bu xaritalarni uloqtirib, o'zimiz bilgancha hayot kechiryapmiz va ana undan keyin yiqilganimizda biz qaysi gunohimiz uchun mana shu joygacha bo'lib qoldi, mani hayotimda nima uchun yomonliklar paydo bo'ldi deymiz. Nima uchun men ilm ololmayapman, nima uchun men falonchiga o'xshab boy bo'lolmayapman, nima uchun falonchini farzandi bunaqayu mani farzandim bunaqa emas deb keyin o'zimiz shayton bilan, nafsimiz bilan aralashib hayotimizni tamomila mahzunlikda o'tkazamiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga muhabbatning eng katta foydasi bizni hayotimizda go'zal bir xarita paydo bo'ladi. Mana shu xaritani qo'limizga ushlab olib, aynan mana shu xarita bo'ylab yuradigan bo'lsak, albatta yo'limizning oxiri jannat eshiklari, ya'ni jannat darvozalari bo'ladi inshaalloh. Yana davom etamiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga muhabbat qilish uchun nimalar qilishimiz kerak degan savol bizda yana tug'ilishi mumkin. Demak, foydalarini sanab chiqdik. Asosiy
foydalari mana shu desak bo'ladi. Yana qo'shimchalarini sanaymiz. Muhabbat qilish uchun biz nima qilishimiz kerak? Qanday muhabbatimizni oshiramiz deyilsa, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni yuqorida aytilganidek hayotlarini o'rganishga harakat qilamiz. Eng mukammali mana shunda bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni hayotlarini o'rgangandan keyin inson yaxshi ko'rmasligini iloji yo'q. Agarda u kofir bo'lmasa, qalbi butunlay qoraygan va qalbiga muhr urilgan bo'lmasa, Abu Jahl kabi bo'lmasa, uning qalbida muhabbat paydo bo'ladi. Bir insonga savol berishgan ekan katta ulamoga, muhabbat nima siz uchun deyishganida, muhabbat shunday narsaki, muhabbatning ifori shundayki, Abu Jahl uning iforini sezmaydi, lekin Qaronda turgan Uvays Qaroniy sezadi deyishgan ekan. Demak, bundan kelib chiqadi nima desa, muhabbat ko'z bilan ko'rilganda emas, balki qalb bilan his qilinganda paydo bo'ladi. Abu Jahl ko'zi bilan ko'rdi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni siymolarini ko'rdi, o'zi hattoki kichikliklaridan katta bo'lishlarigacha u kishini ko'rdi, lekin uni qalbi yopiq edi, qalbida his qilmadi, u muhabbatdan yiroq bo'ldi. Uvays Qaroniy bo'lsa, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni qalbidan his qildi. Uvays Qaroniyni alohida kitoblari bor. Mana shu kitobni o'qisangiz bilasiz. Mana shu kishi muhabbat qildilar va u kishiga oxiri Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni vafotlaridan keyin harqalari yetib keldi. Qaronda bo'lgan Uvays bor, vasiyatlari bilan u kishini harqalari Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga vasiyat qildilar va Uvays Qaroniyga u kishini harqalari yetib keldi. Uvays Qaroniyning muhabbatlari shunday ediki, u zotni paytlarida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan bir davrda yashaganlar, lekin kasal onalar tufayli u zotni oldilariga borolmaganlar. Lekin judayam muhabbatlari ortiq bo'lgan, shu qadar muhabbatlari ortiq ediki, Badr jangida jang bo'ldi. Undan keyin Uhud bo'ldi. Badr emas, Uhud jangida. Uhud jangida Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni tishlari sindi, dubulg'alar yonoqlariga kirdi, qattiq shikast yetdi. Mana shuni eshitganlaridan keyin Uvays Qaroniy Rasulullohni falon joylaridagi tishlari sindi degan xabar kelgandan keyin u zot og'izlaridagi tishlarini sug'urib tashladi. Shu qadar u kishini muhabbatlari yiroq edi. Yana bir payt onalaridan uzr so'radilar. Izn olib turib, "Onajon, men Madinaga boraman, ruxsat bering" deydilar. Onalari, "Borgin-u, agar uyda bo'lsalar ko'rgin, agar uyda bo'lmasalar qidirmasdan qaytgin" deydilar. Shunda Uvays boradilar xursand. Oysha roziyallohu anhoni hujralariga borib eshikni taqillatadilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bormilar deb so'raganlarida, "Yo'q, bu joyda emas edilar, ketgan edilar" deb javob beradilar. Ana undan keyin Uvays Qaroniy o'sha joyda bir oz kutadilar, lekin onalarini aytgan gaplari eslariga tushib qoladi. "Qidirmasdan qaytgin, kutmasdan qaytgin" deb. Keyin yig'lab Madinadan chiqib ketadilar. Shunda oz muddatdan keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'sha joyga kirib keladilar. Shunda Oysha roziyallohu anhodan adashmasam, anhadan so'raydilar, "Bu joyga kim keldi?" deb so'raydilar. Shunda bir odam keldi, "O'zini Uvaysman, Qarondan keldim" deb tanishtirdi. Keyin ketib qoldi, sizni so'rab deydilar. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Uvays kelgani uyning iforidan bilinib turibdi deydilar. U zotga muhabbat qarang, qanaqa go'zal edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham hatto u kishini muhabbatlarini his qildilar. Inshaalloh Alloh taolo bizga ham mana shunday go'zal muhabbatlarini bersin. Yana davom etamiz. Alloh taolo Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga so'zlatgan, ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'z hadislarida aytadilarki, inson yaxshi ko'rganlar bilan oxiratda, ya'ni qiyomatda birga bo'ladi deydilar. Ya'ni birga tiriladi deydilar. Demak, biz kimlar bilan tirilishni istaymiz? Hayotimizga bir qaraydigan bo'lsak, biz kimlarga ergashyapmiz va kimlarni yaxshi ko'ryapmiz? Qiyomatda biz musulmonmiz deyapmiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning shafoatlariga erishib jannatga kirishni istayapmiz. Lekin qiyomatda biz qalbimizdan yaxshi ko'rgan insonlarimiz bilan birga tirilarkanmiz.
Agar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni tilda yaxshi ko'rsak, u dilda yaxshi ko'rmasak, Alloh asrasin, biz umuman boshqa insonlar bilan tirilib qolishimiz mumkin. Va qanday qilib borib, qaysi yuzi bilan borib Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldilariga, ya qaysi yuz bilan biz Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldilariga, ya Rasululloh, mani boshqa odamlar bilan tirilib qoldim, naryoqda artistlar bilan, san'atkorlar bilan tirilib qoldimu, lekin mani shafoat qiling deb qaysi yuz bilan borib aytamiz? Alloh saqlasin bunaqa holatdan. Demak, bizni keyingi foydamiz mana shu edi. Kimki bu dunyoda yaxshi ko'rsa, kimlarni yaxshi ko'rsa, qiyomatda o'shalar bilan tiriladi. Demak, biz yaxshi ko'rganlarimizni o'zgartiraylikki, qiyomatda husronda qolmaylik. Oxiratda husronda qolib, hayotimizni barbod qilmaylik. Jannat bog'chalari turganda do'zax daralariga o'zimizni otmaylik. Jannatdan bizga alohida qasrlar qurilib, biz uchun tayyorlanayotgan bir paytda o'zimizni do'zax chuqurlariga, olovlariga otmaylik. Bizda jannatdagi alohida so'rilar turib, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan go'zal suhbatlar, jannatdagi alohida bir noz-ne'matlar turganda, o'zimizni do'zax farishtalariga qo'yib bermaylik. Jannatda Alloh taoloni jamolini ko'rish turganda, do'zaxdagi chayonlaru ilonlar qizib yotgan toshlarni ko'rishga bu ko'zlarimizni xarob qilmaylik.